Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi ma'ruzamizda mavzusi teri va teri osti yog' to'qimasining yengil kasalliklari. Ma'ruzachi men, tibbiyot fanlari nomzodi Sherbekov Ulug'bek Axborovich. Bugungi ma'ruzamizda ushbu kasalliklarning tushunchalari, klassifikatsiyasi, patogenezi, klinikasi va davolashini ko'rib chiqishga harakat qilamiz. Arinxol bo'yicha to'qimalarning yiringli yallig'lanish kasalliklari tasnifi quyidagilardan iborat. 1-daraja terining shikastlanishi, bular furunkulyoz, piodermiyalar, saramaslar, erizopiloidlar. 2-darajaga kiradi. Teri osti yog' qavatining shikastlanishlari, bular karbonkul, gidradenit, absess, mastit, limfadenit, sellyulit va boshqalar. 3-darajaga tananing yuzaki fasiyalarining zararlanishi, bu har xil etiologiyali fasitlar, streptokokli nekrozlovchi, klostridialli, noklostridial, sinergik nekrozlovchi, furindiya gangrenasi kiradi. 4-darajaga mushaklar va chuqur fasiyaning zararlanishi, bu piomiyozit, klostridial va noklostridial mionekrozlar va boshqalar. Folikulitlar. Folikulitlar asosan tillarang stafilokokk tufayli paydo bo'ladi. Yiringli jarayon faqat soch xiltachalari bilan cheklanadi. Folikulitni keltirib chiqaruvchi sabablar. Bu tillarang stafilokokk. Unda yuqoridagi rasmlarda ko'rsatilgan pseudofolikulitlar, zamburug'li folikulitlar. Bu pterosporum chaqirgan folikulit. Folikulitlarning klinik turlari yuzaki yoki chuqur bo'lishi mumkin. Yuzaki folikulitlarda pufakchalar diametri 2 mm'dan 5 mm'gacha dumsimon va yarim sharsimon formada, orasida soch tolalari bo'ladi. Chuqur formasidan teri yuzasi sohasida 10 mm'li qattiq, og'riqli, qizargan soch tolasi bo'ladi. Folikulitlarni davolash ambulatoriya sharoitida dermatolog bilan birga olib boriladi. Yuzaki turlarida pufakchani ochiladi, yiringli ajralmalar bint tampon yordamida olib tashlanadi. Kuniga 2-3 marta 1-2 foizli metilen kokain spirtli eritmasi bilan ishlov beriladi. Chuqur turlarida ixtiyol malhamini pufakcha ustiga yuzaki surtish kuniga 2 marta olib boriladi. Furunkullar, xalqimizda chipqon deyishadi ushbu kasallikni. Bu bitta soch xaltachasi, atrofidagi teri yog' bezi va yog' kletchatkasining o'tkir yiringli nekrotik yallig'lanishidir. Furunkulning etiopatogenezi ko'pincha tillarang stafilokokk yoki terida yog' bezlari og'izchalarida bo'lgan boshqa kasallik qo'zg'atuvchi mikroblar tufayli kelib chiqadi. Terining ifloslanishi, teri kasalliklari, organizmning umumiy zaiflanishi, avitaminoz holatlar, moddalar almashuvining buzilishi, qandli diabet kasalliklarida furunkul chiqishiga imkon beradi. Soch xaltachasiga infeksiya kirishi bilan boshlanadi. Egzogen faktorlarga teri jarohatlari, bu yorilish, tirnalish, dermatitlar, chang, ko'mir va boshqalardan zararlanishlar kiradi. Endogen faktorlarga endokrin o'zgarishlar, bu qandli diabet kasalligi, semizlik va modda almashuv kasalligi, bu gipovitaminoz, anemiya holatlari, alkogolizm, sovuqish va boshqalar sabab bo'lishi mumkin. Furunkul yaxshi sifatli yoki yomon sifatli farqlanadi. Yaxshi sifatli tananing pastki qismlarida uchrasa, yomon sifatli bosh va bo'yin sohasida uchraydi. Furunkulning klinik belgilari quyidagilardan iborat. Ya'ni, furunkul terining xohlagan soch tuklari bor joylarda uchraydi. Yuzda, bo'yinning orqa qismida, kurakda va belda ko'p uchraydi. Avvalda teri qichishadi, keyin og'riq paydo bo'ladi. Soch qaltachasi yoki yog' bezi atrofida qizarish, shish paydo bo'ladi. Keyinchalik terining rangi ko'kish qizil tus oladi, infiltrat kattalashadi, og'riq zo'rayib boradi. Yallig'lanish o'chog'i markazida yiringli pufakcha yuzaga keladi. Yiring tufayli halok bo'lgan to'qimalarda nekrotik o'zak rivojlanadi.
Birinchi haftaning oxirida ichiga yeringning to'plagan pufakcha yoriladi. Yering u bilan birgalikda nekrotik o'zak ham chiqib ketadi. Shundan so'ng infiltratsiya va shish pasayadi. Asta-sekin og'riq ham qoladi. Nekrotik bo'shliq granulin to'qma bilan to'lib boradi va bitadi. Ba'zan tana harorati 39-40 gradusgacha ko'tarilishi mumkin. Yuz, bo'yin va uskunlar sohasida chiqqan furunkul chiqqonlar xatarli hisoblanadi. Hisoblanadi, chunki yallig'lanish o'chog'ida infeksiya bosh suyagini venous sinuslariga tarqalib ketishi mumkin. Yuz venalari trombozi, miya pardalarining yallig'lanishini keltirishi mumkin. Asoratlari limfadenit, flegmona, yiringli artrit, sepsis bo'lishi mumkin. Furunkulni davolash quyidagicha. Furunkulni mahalliy davolash uchun to'qimalar o'chog'i atrofi 70% etil spirti, 2% salitsil kislotani spirt eritmasi yoki 1-3% metilen kokining spirtli eritmasi bilan yaxshilab artib tozalanadi. Yallig'lanish bir joydagi sochlar yaxshilab qirib tashlanadi. Ba'zan 5% yodning spirtli eritmasini ham ishlatsa bo'ladi. Abseslarni oldini olish uchun ba'zan infiltrat ustiga eritilgan antibiotiklar va yoki antibiotiklar bilan elektroforez bajariladi. Abseslangan furunkullarda mahalliy anesteziya orqali abses ochiladi va yeringli nekrotik o'zak olib tashlanadi. Yeringli nekrotik o'zak olib tashlangandan keyin jarohat antiseptiklar bilan yuviladi. Bu vodorod peroksidi, furatilinin birga 5000 nisbatdagi eritmalari va proteolitik fermentlar bilan bog'lama yoki tetratsiklinli, eritromitsinli, gentamitsinli, sintamitsinli marhamlar qo'yiladi. Yeringli nekrotik pufakcha o'rtasiga o'zakning tezroq chiqishi uchun natriyni salitsil kristalini yoki salitsil kislota bilan quruq bog'lama qo'yiladi. Keratolitik usul hisoblanadi. Jarohatning yeringli nekrotik ajralmadan tozalagandan keyin malhamli bog'lama, vinilin, 5% sintamitsin emulsiyasi qo'yiladi. Bog'lamaga kunora almashtirilib turiladi. Fizioterapevtik muolajalar, ultrafiolet nurlantirish, UVC terapiya, soluks va boshqalar qo'llaniladi. Agar furunkul yuz, bosh sohalarida uchrasa, xavfli hisoblanadi. Shuning uchun infiltratni qisish yoki massaj qilish taqiqlanadi. Agar furunkul qaytalansa, unda umum quvvatlovchi terapiya, spesifik immunoterapiya, antistafilokokk gammaglobulin yoki stafilokokk anatoksin qilinishi kerak. Furunkulyoz kasalligi. Furunkulyozda bemorlar shifoxonaga yotqizilganda qanaqa ko'rsatmalar? Furunkulyoz sistemali kasallanish bo'lib, u immunologik reaksiyaning buzilishi bilan bog'liq. Bunda tanada ko'plab furunkul chiqadi. Ko'proq zaiflashib qolgan bemorlarda kasallik tufayli moddalar almashuvi buzilganda uchraydi. Bemorlarni shifoxonaga yotqizishga ko'rsatmalar: yuz va bosh sohasida uchrasa, tana harorati yuqori bo'lgan bemorlar albatta, qat'iy yotoq rejim, suyuqlikni ko'proq ichish tavsiya etiladi, ko'p gapirmaslik, og'izni ko'p ochmaslik, zudlik bilan kuchli antibakterial va dezintoksikatsion terapiya boshlanadi. Karbunkul kasalligi. Karbunkul yonma-yon joylashgan bir necha soch xiltachalari va yog' bezlarini o'tkir yeringli nekrotik yallig'lantirib, umumiy infiltrat va teri hamda teri osti kletchatkasida nekroz paydo bo'lishiga aytiladi. Karbunkulni keltirib chiqaruvchi qo'zg'atuvchilar asosan tillarang stafilokokk. Kam hollarda streptokokk, ichak tayoqchasi, protein, enterokokk, noklostridial anaeroblar chaqiradi. Karbunkul tananing bo'yin, yuz, kurak sohasida, bel, dumba sohasida ko'proq uchraydi, qo'l oyoqlarda kamroq hollarda uchrashi mumkin. Ambulator davolash qanday o'tkaziladi? Qo'l, oyoq va son sohalarda uchrab intoksikatsiya bo'lmagan hollarda, katta hajmli bo'lmaganda ambulator davolash o'tkaziladi. Kuchli antibakterial terapiya, analgetik va yurak preparatlari, parhez, infiltrat yuzasiga 70% etil spirti bilan aseptik bog'lama qo'yiladi. Ultrafiolet nurlantirish olib boradi, UVC terapiya qo'llaniladi. Xirurgik davolash, operatsiyaga ko'rsatma, nekroz o'chog'ini paydo bo'lishi. Albatta, kresimon kesilib, o'lgan to'qmalar kesib olinadi.
agar yerinli nekrotik toqma atrofida ko'kargan yoki qizargan bo'lsa, bunday hollarda kressimon kesim kengaytiriladi. Yuqorida holat bir necha kundan keyingi holat. Va ushbu jarohatning ikkilamchi bitish natijasi. Absess yoki xuppos kasalligi. Absess lotincha so'zi absess so'zi yiring ma'nosini bildirib, to'qima va organlarda chegaralangan yiringda jarayonga aytiladi. Absessni keltirib chiqaruvchi sabablarga kasallik qo'zg'atuvchilari, stafilokokklar, streptokokklar, ichak tayoqchasi, proteinlar, ko'k yiring tayoqchasi, fuza spiriloz, florasi bilan anaerob bakteriya, Friedlander bacillasi chaqiradi. O'pka absessini rivojlanish sababli virusli bakterial assotsiatsiya hisoblanadi. To'qmalarga ba'zi konsentrlangan ximiyaviy moddalarni, preparatlarni, masalan 25% magneziy eritmasi yuborish ham aseptik nekrozga chaqirib, keyinchalik absessga olib kelishi mumkin. Bolalarda teri va teri osti difteriyaga, qizamiqqa qarshi anotoksinlar ba'zan antibiotiklarni yuborish ham absesslanishga olib keladi. Patogenezi. Absessning patogenezida infeksiyaning yuqish yo'li ikki xil, egzogen va endogen bo'ladi. Asosan endogen yo'li bilan qon va limfa orqali tarqaladi. Infeksiya to'qimaga to'g'ridan-to'g'ri limfogen yoki gematogen yo'llari bilan metastatik absesslardan olib keladi. Shuningdek, yallig'lanishning qo'shni to'qimalarga tarqalishi bilan o'tadi. Yiringda yallig'lanish bu turli lokalizatsiyali absesslarning patogenetik mexanizmi hisoblanadi. Bu to'qmani nekrozlanishga olib keladi, keyinchalik esa nekrotik muhitga aylanadi. Absess uchun xarakterli narsa bu atrofidagi biogen xaltaning, kapsulaning bo'lishidir. Absessning ichki pardasi yoki kapsulasi yiringli nekrotik jarayonni atrof to'qmadan ajratib turadi. Absessning rivojlanishiga organizmning nonspetifik va spetifik javobi ham sabab bo'ladi. Absess keyinchalik fibrozga aylanishi mumkin. Agar fibrozlanish yoki drenajlanish to'liq bo'lmaganda jarayon surunkali kechadi va bitmaydigan oqmaga aylanadi. Klinik belgilari. Yuzak abseslarda yallig'lanishning 5 belgisi bu qizarish, shish, og'riq, mahalliy temperaturaning oshishi, harakatning buzilishi, fluktuatsiya belgilari bo'lishi mumkin. Sil spondilitida yiring birlamchi o'choqda uzoqda to'qima orasida yig'iladi, masalan, sonli medial yuzasida sovuq abses tarzida. Turli xil abses va yiringli yallig'lanish jarayonining umumiy belgilari bu tana temperaturasining subfebril holatidan 41%gacha og'ir hollarga ko'tarilishi, umumiy holsizlik, darmonsizlik, ishtahasizlik, bosh og'rig'idir. Qonda leykocitoz, neutrofiloz, leykosita formulasining chapkasilishi, eritrotlarning cho'kish tezligini tezlashadi va yuqori bo'ladi. Bu ko'rsatkichlarni bo'lishi patologik jarayonning og'irligiga bog'liq. Turli a'zolardagi absess, o'pka, jigar, bosh miya, buyrak va boshqalar belgilari spesifik xarakterga egadir. Absess oqibatlari bo'lishi mumkin. Tashqi muhitga yorilishi, bu teri osti absessi, mastit, paraproktit va boshqalar. Ichki muhitga yorilishi, qorin bo'shlig'iga, plevra bo'shlig'iga, bo'g'im bo'shlig'iga va boshqalar. G'ovak organlarga yorilishi, ichakka, oshqozon bo'shlig'iga, siydik kufayga, bronxlarga va boshqalar. Absessning bo'shliqlariga yorilishi o'lchamlik kichrayishiga va chandiqlanishga kabi yaxshi oqibatlarga olib keladi. Absessning noto'liq yorilishi yoki to'liqsiz drenajlash holati surunkali kechishiga va oqmaga olib kelishi mumkin. Absessning ichki bo'shliqlariga yorilishi og'ir asoratlarga, bular peritonitga, pleuritga, perikardit, meningit, artrit va boshqa asoratlarga olib kelishi mumkin. Absessning davolashda asosan diagnostik funksiya muhim rol o'ynaydi. Bu orqali olingan yiringdan bakteriologik tekshiruv va antibiotiklarga sezgirlikni aniqlash mumkin bo'ladi. Absess tashxisi qo'yilsa, bu operativ davolanishga ko'rsatma bo'ladi. Maqsad yiringli bo'shliqni ochish va drenajlash hisoblanadi. Yuzaki joylashgan absesslarda davolanish ambulator sharoitida olib borish mumkin. Operativ davo ko'pincha mahalliy og'riqsizlantirish yoki vena ichi og'riqsizlantirish ostida olib boriladi. Agar absess ichki organlarda joylashgan bo'lsa, unda bemorni shoshilinch ravishda xirurgiya bo'limiga yotqizish kerak. Flegmona. Flegmona yunon
sözdən olingə bölüb ıssıq, yalıqlanış manasını bildirədi və yumşaq toqumaların tarqaq, yerinlə yalıqlanışı bölüb, yalıqlanış cərəyinin teri osli kliçatkası da keyinçəlik müşaklarda, müşaklar arasında, azalar arasında, qarın parda ordu kliçatkası da yüzəgə kilədi. Bu xalat flegmonanı absistan, yəni atraf toqumada piyagin kapsulasında çigarlangan absistan. Farklıydı. Flegmona tananın xoqlagan joyda payda bo'lishi mumkin. Masalan, son, dumba sohası, oralı soha, qorin pardalari va boshqa anatomik sohalar. Etiopatogenezi. Flegmona stafilokoklar, streptokoklar, ko'k yiring tayoqchasi va boshqalar tomonidan chaqiriladi. İçek tayoqchasi, vulgar proteinlar va yiringli streptokoklar to'qima orasiga kirgandan keyin chirituvchi flegmona kelib chiqaradi. Toqumalarga infeksiyaning kirishi, jarohatlangan teri va shilliq qavati orqali tushishi mumkin va bu limfogen, gematogen yo'llar bilan yallig'langan o'choqlardan, bodomson bezlarini, buyraklarini, bachadonning yiringli yallig'lanishlari va boshqalar tarqalishi mumkin. Ba'zan yiringli jarayon yaqin oradagi karbonkul yoki nefrodinit orqali tarqalishi mumkin. Klinik belgilari kechishi bo'yicha o'tkir va surunkali flegmona bo'ladi. Lokalizatsiya joylashuviga qarab teri osti, subfasial, mushak orası, organli, organlar orası, qorin parda orti, chanoq va boshqa ko'rinishlarga bo'linadi. Sirrozli flegmonalarda to'qma rangi xira bo'ladi. Atrofdagi yallig'lanish chegaralari noaniq bo'ladi. Jarayon tezlashgandan keyin to'qmalardagi infiltratsiya eksudat yiringli jarayonga aylanadi. Jarayon mushaklar orasidagi paylar orasida va suyaklarda tarqalishi mumkin. Mushaklar rangi xiralashadi, sariq, yashil rangda yiring hosil bo'ladi va qonaydi. Yiringli flegmona yoki chirituvchi flegmona to'qmalar orasida ko'plab o'choqlarni paydo bo'lishi, ko'p yiring ajralishi va o'tkir hidli bo'lishi bilan farqlanadi. Anaerobli flegmonada siroz qavati yiringli yallig'lanishni diffuz tarqalishi, nekrozlanishning keng bo'lishi va to'qimalar orasida havo pufakchalari paydo bo'lishi bilan farqlanadi. Kasallik birdaniga boshlanib, og'riq, et uvishishi, darmonsizlik va tana haroratining 39-40 gradusgacha ko'tarilishi bilan kechadi. Yallig'lanish o'chog'ida shish paydo bo'ladi, og'riqli infiltrat hosil bo'ladi, harakat pasayadi, holsizlik, chanqash va qaltirash bo'ladi. Surunkali flegmona shtammi pas virulentli streptokoklar, stafilokoklar, pnemokoklar, difteriya tayoqchasi va boshqa infeksiyalar orqali yuzaga keladi. Tashxis qo'yish uchun infiltratni punktsiya qilish yoki punktsiyani biopsiya olish bilan amalga oshiriladi. Davolash. Flegmonani asosiy davolash bu operativ usuldir. Konservativ davolash usullari antibiotika terapiya, navokainli blokadalar, fizioterapevtik davolashlar, organizmning umumiy holatini ko'tarish uchun qilinadigan davo muolajalari jarayonning boshlang'ich davrlarida, ya'ni infiltrativ bosqichida qilinadi. Agar bu muolajalardan keyin kasallik pasaymasa, intoksikatsiya zo'rilmasa, aksincha yana avj olsa, unda shoshilinch operativ davo usuli qo'llash kerak bo'ladi. Tez bajarilgan operativ davo yiringli jarayonni tarqalmasligini va yiringli intoksikatsiyani oldini olgan bo'ladi. Teri osti va subfasial flegmonalarda operatsiya niqobli, ingalyatsion narkoz va vena ichi narkozi ostida bajariladi. Flegmonani ochishda qon tomirlar, nervlar butunligini qaratilishga kerak bo'ladi. Jarohatdan yiringli ajralmani chiqish uchun qulay sharoit hosil qilish kerak bo'ladi. Operativ davo radikal bo'lishi buning uchun bo'shliqni antiseptiklar bilan yuvish, mikrozlangan to'qmalardan tozalab turish, drenajni yaxshilash kerak. Operatsiyadan keyingi davrda keng ta'sir qiluvchi antibakterial terapiya, infuziya terapiya, immunoterapiya, vitamin terapiya kabi muolajalarni olib borish lozim. Gidrodinit. Gidrodinit gidros ter va aden bez, apokrin ter bezlarining o'tkir yiringli yallig'lanishi bo'lib, apokrin ter bezlari stafilokoklarning limfogen yo'llari orqali tushishiga kelib chiqadi. Kasallik asosan qo'ltiq osti sohasida, ko'krak bezi, so'rg'ich atrofida, yorg'oq sohasida, ayollarda tashqi jinsiy a'zolari atrofida sohasida, anus atrofida sohasida kabi apokrin ter bezlari bor joylarda uchraydi.
keltirib chiqaruvchi sabablar. Tillarang stafilokok chaqiradi. Bunda apokrin ter bor sohalar, ter bor sohalarning terisini tirnalishi, shaxsiy gigiyenik holatning buzilishi, endokrin kasalliklarda, qandli diabetlarda va ayollarda ter bezlarining funksiyasini buzilishi kelib chiqadi. Tillarang stafilokoklar apokrin ter bezlariga limfa yo'llari orqali tushganda keyin ham yirilgan yayilish kelib chiqishi mumkin. Kasallikning boshlang'ich bosqichlarida terida qichishish, og'riqli, qattiq, har xil o'lchamli bo'rtmalar hosil bo'ladi. Bo'rtma o'lchami va og'riq kundan-kun kattalashib kuchayib boradi. Teri rangi ko'karib qizarib boradi. Bo'rtma o'rtasida yumshoq qaymoqsimon yiringli ajralma chiqadi. Bu jarayon 10-15 kun davom etadi. Gidroid tuzalishi, chandiqlanish bilan tugaydi. Ko'pincha jarayon atrof ter bezlariga tarqalib, infiltratni kattalashtiradi. Bu esa og'riqni kuchaytiradi, teri rangi ko'karadi va bu jarayon bir necha kunlab davom etadi. Kasallik ba'zi holatlarda tana temperaturasining oshishi, bosh og'rig'i va leukocitoz bilan ham kechishi mumkin. Noto'g'ri davolashni kasallikni qaytalanishiga olib kelishi mumkin. Hozirgi zamonaviy davolanishlar holatida kasallik 5-15 kun davomida tuzalib ketishi mumkin. Gidroidinti davosi bo'rtma atrofi teri tuklari birinchi navbatda tozalanishi kerak bo'ladi. O'choq atrofi terisi yuvilmaydi. Kuniga 2 marta etil spirti bilan artib turiladi. Jarayon ustiga ixtiyol malhami qo'yish mumkin bo'ladi. Gidroidint ochilgandan keyin bo'lsa gipertonik va antiseptik ertmalar yuvib turiladi. Turli joylarda uchraydigan gidroidintlarni boshlang'ich davrlarda antibakterial terapiya boshlash kerak bo'ladi. Gidroidint profilaktikasi bu shaxsiy gigiyenik holatga e'tibor berishdir. Qo'ltiq va chavo sohalari tuklarini tozalagandan keyin antiseptiklarga ishlov berish kerak. Ko'p terlash, gipergidroz bo'lsa ham uning sababini endokrin tizimasi funksiyasini buzilishi va nerv tizimi funksiyasini buzilishi aniqlash va davolash kerak bo'ladi. Bu holat gipertroz, ya'ni parkinsonizmda, gipertireoz, ya'ni parkinsonizmda, tuberkulyozda, ganglionitda, densifalitda, siringomediyada, klimakterik davrida kuzatilishi mumkin. Gipergidrozda qo'ltiq sohasida frakturalar paydo bo'lishi mumkin. Bu teri qichishiga olib keladi va bemor tomonidan tirnalishga keyinchalik esa frakturalar yorilib, apokrin ter bezlariga infeksiya kirishi uchun darvoza bo'lishi mumkin. Buning uchun gidroidintni oldini olish, har xil antiseptik kukunlar, antiseptik ertmalardan artib turish lozim. Gidroidintni davolash uchun antibiotiklar va sulfanilamidlar ishlatiladi. Immun sistemani oshirish maqsadida stafilokokli anotoksin qilinadi. Qo'ltiq sohasining tuklari tozalagandan keyin odekolon yoki antiseptiklar ishlatiladi. Fizikaviy davolash uchun UVC toklar, ultrafioletli nurlanishlar ishlatiladi. Abseslangan gidroidintlarda xirurgik davolash absesni ochish va yiringni chiqarish kerak bo'ladi. Uzoq vaqt noto'g'ri davolanish sepsis holatiga olib kelishi mumkin. Limfadenit va uning etiologi. Limfadenit bu limfa tugunlarining o'tkir yiringda yallig'lanishi, bu turli xil yiring yallig'lanishi asoratiga olib kelib chiqadi. Tillarang stafilokokklar chaqiradi. Infeksiya o'tkir va surunkali yiringlar yallig'lanishlardan flegmona, xasma va limfa tugunlariga limfa va qon orqali o'tadi. Limfadenit yiringli va yiringsiz bo'lishi mumkin. Klinik kechishi bo'yicha o'tkir va surunkali bo'ladi. O'tkir limfadenit birdaniga boshlanib, limfa tugunlarining kattalashishi, og'riqli bo'lishi, holsizlik, bosh og'rig'i va tana temperaturasining oshishi bilan kechadi. Bu jarayon limfangit bilan birga kechadi. Yiringsiz gidroidintda bemorning umumiy holati o'zgarmagan bo'lib, tugunlar kattalashgan, qattiqlashgan, palpatsiya va harakati og'riqli bo'ladi. Teri rangi o'zgarmagan. Yiringli gidroidintda og'riq doimiy, pulsatsiyasimon, limfa tugunlari atrof to'qimalaridan zichlashadi va harakatsiz bo'ladi. Yiringli holat chuqur joylashganligi sababli sepsisga olib kelishi mumkin. Davosi: kasallikni davolash bosqichlariga bog'liq bo'ladi. Bemorni shifoxonaga yotqiziladi. Boshlang'ich bosqichlarida, ya'ni infiltrativ bosqichida konservativ davolash, ya'ni yotoq rejim, fizioterapevtik muolajalar qilinishi, yallig'lanishga qarshi preparatlar qo'llanishi kerak. Mahalliy sovuq holatda ishlatilishi yaxshi natija beradi. Antibiotik ishlatilishi ham mumkin. Limfadenitning yiringli formalarida faqat xirurgik davo, ya'ni absesni ochish va drenajlash kerak. Keyinchalik davo muolajalari yiringli jarohatni davolash prinsiplaridan biri bir xil olib boriladi. Limfangit.
limfa tomirlarining ikkilamchi nonspetsifik turli xil yallig'lanish kasalliklari oqibatida kelib chiqadi. Tillarang stafilokokklar chaqiradi. Birlamchi o'choq ifloslangan jarohatlar, tirnalishlar, absesslar, flegmonalar, panaritslar va boshqalar yiringli yallig'lanish bo'lishi mumkin. Ko'pincha limfangit, qo'l va oyoqlarning yiringli yallig'lanish kasalliklari oqibatida kelib chiqishi mumkin. Limfangit ikki xil, o'tkir va surunkali bo'lishi mumkin. Limfa tomirlari katta, kichikligiga qarab yuzaki va chuqur bo'lishi mumkin. Agar yiringli yallig'lanish limfa stvoli atrofida bo'lsa, unda perilimfangit deyiladi. Klinik belgilari va davosi. Yuzaki limfangitlarda terida saramasga o'xshagan notekis qizarish kuzatiladi. Teri qichishadi, achishadi va kuchsiz isitma chiqadi. Qizarish joyida terida to'rsimon rasm paydo bo'ladi. Chuqur limfangitlarda terida ingichka qizil yo'llar paydo bo'lib, ular dastlabki o'choqdan regional limfa tugunlariga cho'zilib boradi. Og'riq kuchayadi, shish qatlashadi, umumiy holsizlik, tana haroratining oshishi, tez charchash va ko'p terlash kuzatiladi. Davolashda avval dastlabki o'choqni bartaraf qilishga qaratilgan bo'lishi kerak. Bemor shifoxonada davolanishi, antibiotik terapiya, yallig'lanishga qarshi antigistamin terapiya va boshqa sovuq kompresslar qo'yiladi. Saramas terining kamroq shilliq pardalarini kuchayib boruvchi o'tkir yallig'lanishdir. Chaqiruvchisi streptokokk A hisoblanadi. Terining ifloslanishi va kichik jarohatlar kasallikning avj olishiga qulay omil bo'ladi. Organizmning streptokokk infeksiyasiga ta'sirchanligi kasallikning kuchayishiga olib keladi. Infeksiya teriga shilinishlar, yaralar, yorilishlar, shilliq pardani shikastlanishlari yoki limfagen yo'llar orqali o'tishi mumkin. Klassifikatsiyasi klinik kechiga qarab saramaslar: eritematoz, erizipiloz, eritematozus, bullioz, erizipiloz bulliozum, flegmonoz, erizipiloz flegmonozum va nekrotik gangrenoz, erizipiloz gangrenozum ko'rinishlarda kechadi. Intoksikatsiyaning darajasiga qarab saramaslar: 1-daraja yengil, 2-daraja o'rta og'irlikda, 3-daraja og'ir larga bo'linadi. Kechishiga qarab, davomiyligiga qarab farqlanadi. Birlamchi, ikkilamchi 2 yildan keyingi ham bo'ladi va retsidiv, ya'ni qaytalangan. Tarqalishiga qarab, chegaralangan, tarqalgan va metastatik ko'rinishlarga farqlanadi. Saramas chaqiruvchisi A grupaga kiruvchi beta gemolitik streptokokk bo'lib, fakultativ anaerob hisoblanadi. Chaqiruvchi 56 gradus ta'sirida 1,5 soat ichida o'ladi. Patogenezi bo'yicha infeksiya teriga to'g'ridan-to'g'ri ochiq darvozalardan, jarohatlardan, yoriqlar, yorilishlardan, yaralardan, shilingan joylardan, shilliq pardalarning shikastlanishidan rivojlanadi. Terining ifloslanish va kichik jarohatlar kasallikning avj olishi uchun qulay omil hisoblanadi. Organizm streptokokk infeksiyasiga ta'sirchanligiga yuqoriligi bo'lgan ajralib tursa, saramas qaytalanadi. Buning ustiga ushbu jarayon ko'pincha bir yerda o'sha avval chiqqan joyda paydo bo'ladi. Organizm streptokokk infeksiyasiga ta'sirchanligi yuqoriligi bilan ajralib tursa, saramas qaytalanadi. Buning ustiga ushbu jarayon ko'pincha bir yerda o'sha avval chiqqan joyda paydo bo'ladi. Saramas infeksion allergik qaytalanuvchi kasallik hisoblanadi. Patogenezda A gruppaga kiruvchi beta gemolitik streptokokk bo'lib, fakultativ anaerob hisoblanadi. Klinikasi: kasallik o'tkir boshlanadi. Tana temperaturasi 38-39 gradusgacha ko'tariladi. Ko'p o'tmay zararlangan sohada yallig'lanish belgilari namoyon bo'ladi. Ko'pincha yuzda va oyoq qo'llarda uchraydi. Dastlabki bemorda o'sha sohada terining qichishi, og'riq, keyinchalik esa shish va qizarish aniqlanadi. Eritematoz turida qisuvchi og'riq, zararlangan sohada issiq, qizarish, terida chegaralari aniq bo'lgan qizarishlar paydo bo'ladi. Bullioz turida yuqoridagilarga qo'shimcha holda har xil o'lchamli pufakchalar, tarkibida siroz, yiringli yoki gemoralik streptokokkli eksudatlar paydo bo'ladi. Klinikasi: flegmonoz turida bunda mahalliy simptomlarga ko'ra umumiy simptomlar kuchayadi. Bemorning umumiy holati og'ir bo'ladi. Taxikardiya, yuqori temperatura, qaltiraj, umumiy holsizlik kuzatiladi. Nekrotik turida terida qizargan, pufakchalar joyida har xil o'lchamli
qorayigan, og'riqsiz nekrozlar paydo bo'ladi. Kasallikning o'tkir intoksikatsiya belgilari bilan boshlanishiga qarab, asosan yuz va tananing pastki qismlarida joylashganligiga qarab, yallig'lanish jarayoniga tipik maqli belgilariga namoyon bo'lishiga qarab, regional limfadenit rivojlanishi, yotoq holatlarining og'riq yo'qligiga qarab, saramas tashxis klinik belgilari tashxis qo'yiladi. Davolash. Kasallikni davolash kasalliklarning klinik turlariga qarab, zaharlanish darajasiga qarab, zaharlanish hajmiga qarab va asoratlarga qarab belgilanadi. Saramasda kompleks terapiya turli xil antibiotiklarni qo'llash. Bu penicillin qatoridagi eritromitsin, klaritromitsin, azitromitsin, bundan tashqari glukokortikoidlar, prep va fizioterapevtik muolajalar o'z ichiga oladi. Mana bugun teri va teri og'zi yog' klijatkasining yiringlik o'tkir yiringda nospetsifik kasalliklari namoyandalarining haqida tushuncha klinikasi, diagnostikasi va davolash usullarini ko'rib o'tdik. E'tiboringiz uchun rahmat.